Bismillahirrahmanirrahim. Bugün her bir mümin Müslümanın yetuk Müslüman şahs bulup tiklenişi için zarur bulgan makamlardan biri murakabe makamı hakkında Allah Teala'nın özüden yardım soragan halimizde koldan kigenice söz yürütüşke harakat kılamız. Murakabe sözü bizning ana tilimizga tarjima qilinadigan bo'lsa, ziyraklik bilan kuzatish, poylash ma'nolarini bildiradi. Mana shu o'zakdan olingan so'z bizning tilimizda turli sabablarga ko'ra salbiy ma'noda ishlatiladigan bo'lib qolgan. Raqib so'zini yesini tushirib qolib, raqib deb olinganda raqibni düşman, qarshi taraf ma'nosida ishlatiladigan bo'lingan. Bunda bir oz lug'aviy ma'noga yaqinlik bor. Ya'ni düşman bo'lganlar bir-birini paylaşadı. Bir-birini aybini axtarishadi. Mayda-chuyda narsalarigacha kuzatib, ziyraklik bilan ana shu narsani o'ziga foydasiga ishlatish uchun dushmanlik niyatida, raqiblik niyatida, noto'g'ri niyatda orqasidan tushgan bo'ladi. Lekin muroqaba maqomi to'g'risida so'z ketganda Alloh subhanahu va taoloning raqib degan sifati so'zida ketganda bu albatta faqat va faqat ijobiy ma'noda bo'lishini unutmasligimiz kerak. Alloh taolo bandasini raqobat qiladi, muroqaba qiladi deganimiz bandani har bir harakati, sakanoti, ichidagi va tashidagi sir asrorini ziyraklik bilan kuzatib, bilib, eshitib, ko'rib turadi degan ma'noni tushunishimiz kerak. Ruhiy tarbiya ustozlari o'zlarini tushunchalaridan, olgan bilimlaridan kelib chiqib, muroqaba maqomini bir necha ta'riflar bilan ta'riflashgan va bu ta'riflar bir-birini to'ldirib keladi. Shunday ta'riflardan birida aytiladiki, muroqaba qalbning musaffo yaqin ila. Yaqin degani o'ta ishonchlik bilim degani. Musaffo yaqin ila Alloh barcha sakanot va harakatlardan xabardor bo'lib kuzatib turganligiga doimiy ravishda ishonish deydi. Demak, muroqaba degani Alloh subhanahu va taolo bandani har bir qimillashi, harakati, boshqa taraflarini hammasini bilib turishini banda uzluksiz doimiy ravishda sezishi kerak. Mani hozirgi holatimni Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi degan his tuyg'u bilan bo'lishi kerak. Yana bir tarafda aytiladiki, muroqaba Alloh taolo zohiru botin, ichki va tashqi barcha sir asrorlarni bilishiga davomli ravishda ishonish deyiladi. Ana banda doimiy ravishda Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, muroqaba qilib turibdi, hisobini, kitobini olib boryapti degan iymon, e'tiqod, tushuncha ilmni qalbiga joylab olgan bo'lsa, ana o'sha odam muroqaba martabasiga yetgan bo'lar ekan. Alloh subhanahu va taoloning muroqibligi, raqibligini Qur'oni Karimda ikkita oyatda zikr qilingan. Chunonchi bir oyatda aytiladi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim."
Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha kana aleykum rakiba. Nisa suresindeki bu ayette Allah Teala özü ta'kidlab aytibdi ki, albatta Allah sizning üstingizdan muroqabachi, raqib, ya'ni kuzatib turuvchi, o'ta ziraklik bilan kuzatuvchi bo'lgandir. Allohdan qo'rqishga, qarindosh urug'larni haqqini paymol qilmaslikka, boshqa ishlarga yo'l qo'ymaslikka chaqirilgan oyatni oxirida mana shu jumla kelgan. Ana shu buyruqlarga xiyonat qilmang. Allohni zinhor esingizdan chiqarmang. Qarindosh urug'lik aloqasiga putur yetkazmang, chunki Alloh muroqaba qilib turibdi. Ko'rib turibdi, bilib turibdi. Ustingizdan nazorat qilib turibdi, hisob kitobini olib turibdi degan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, va kana Allohu ala kulli shay'in raqiba. Alloh har bir narsani ustidan kuzatuvchi, muroqaba qiluvchi dur deydi. Demak, nafaqat insonni, odam bolasini, balki Alloh taolo dunyodagi barcha mavjudotni hammasini muroqabasini qilib turadi. Dunyoning qaysi burchagida, qaysi joyda bir daraxtni yaprog'i uzilib tushsa, shuni ham biladi, hisobini qiladi. Dunyoning qaysi burchida qandaydir eng katta xarsang toshni bir burchida chumoli o'rmalayotgan bo'lsa ham Alloh taolo biladi. Muroqabasini qiladi. Ana endi shuni bilgan zot banda odam zotini qiladigan ishidan xabardor bo'lishi turgan gap, buni muroqaba qilishi turgan gap, buni hisob-kitob qilishi turgan gap va oxiratda bunga yarasha mukofot yoki jazo berishi ham turgan gap. Mo'min musulmon inson mana shu narsani yaxshi tushunib yetishi kerak. Qalbidagi ajralmas maqomlardan bir maqomga aylantirish kerak va doimiy ravishda mana shu his tuyg'u bilan yashashi kerak. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, tasavvuf arboblari, qalb tabiblari bo'lmuş buyuk ustozlarimiz muroqaba to'g'risida so'z ketganda, bunga hujjat dalil keltirish bo'lganda mashhur hadislarni keltirishadi. İkta ayetini kıska güne bazı bir kitaplarda keltirilgen, bazılarda keltirmeyen eserlerden çıkıp kalır. Ana şu hadislerden birini Cibrail hadisi deb etiledi. Cebrail aleyhisselam hadisi deb ulamalar namlagen en meşhur, en büyük hadislerden biri. Bu hadisinin berçe muhaddis ulamalarımız Hazreti Umar ibn Hattab radıyallahu anhu'dan rivayet kıladılar. Uzatı ve barakat aytadılar ki, Hazreti Umar radıyallahu anhu aytadılar ki, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sohbetleri de oturgan edik. Birden üstümüzde bir adam payda buldu. Üstümüzde degen oturgan adamlarını tepesinden yürüp kese üstü buladı. Ben şuna da bir yazsam bitti muharrir oçurup koyuptu. Yanımızda da bir yazıp koyuptu. Çünçeni karaylar. Oturgan adamlarını yanıdan kemeydi, tepesi, üstüde turadı, tepedemen de buladı. Şunu Arapçada aleyhine de yatırgan. Demek şunça ibaralardan uzaklaşkanımız. Beni yazganımı uçurup yanıga yanımızga de yazıp koyup da. O adam gelip tik turgan, ben de üstümüzde tur dediydi. Geldi. Kimleri appak. Nihayet de ak. Saçı kapkara. Bazı bir rivayetlerde etiledi ki, onun görünüşte seferine eseri yok. Salam verdi. Doğru gelip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruburularına iki tizzelerine tizzelerini tekizip oturdu.
Vasonlariga qo'lini qo'ydi-da, "Ya Muhammad, akhbirni anil imani" dedi. "Ya Muhammad, menga iymon to'g'risida xabar ber." Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Al-imanu an tu'mina billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri val qadari khayrihi va sharrihi." Iymon Allohga iymon keltirmoq, shu oddiy gaplar, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, oxirat kuniga, qadarni yaxshi yomoniga ishonmoqing iymondir dedilar. Shunda haligi odam sadaqta dedi. To'g'ri aytding dedi. Hazrat Umar aytadilarki, biz ajablandik. Bu odam qanaqa odam o'zi? Kelib o'zi so'radi, endi javob bersalar to'g'ri aytding deydi. O'zi so'raydi, yana tasdiqlaydi. Qanaqa odam bu? Deb turuvdik, bu odam yana akhbirni anil islam dedi. İslam haqida xabar ber menga dedi. Rasul akram alayhisolatu vasallam, al-islamu an tashhada an la ilaha illalloh va Muhammadur Rasululloh va tuqimus sala va tu'tiz zaka va tasumu ramazon va tahujju baytulloh in istata'ta ilayhi sabila. İslam la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb shahodat keltirmoqing, namoz o'qimoqing, roza tutmoqing, zakot bermoqing va qodir bo'lsang haj qilmoqing dedilar. Shunda haligi odam aytdiki, "Akhbirni anil ihsani." Menga ihson haqida xabar ber. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu va fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." İhsan dediler Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Allah Ta'ala'ga sen huddu u zatını körüp durgendik ibadet kılmağın. Eğer körmeydigan bolsan u zat seni körüp durgendik ibadet kılmağın dediler. Sonra haligi adam, "Akhbirni ani yevmil kıyama, ani sa'at." Kıyamet hakkında haber ver dedi. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, "Mal mas'ulu a'lamu bihi min as-sa'il." Soralayotgan odam so'rovchidan o'xshagan bu ham bilmaydi. Ya'ni men bilmayman buni, sen ham bilmaganingdek dedilar. So'ngra yana ba'zi narsalarni alomatlaridan so'radida haligi odam chiqib ketdi. U chiqib ketganidan bir fursat o'tib dedilar Hazrati Umar, "Menga Rasul akram alayhisolatu vasallam, hal alimta man is-sa'il?" Ana o so'rovchi kimligini bildingmi dedilar. "Allohu va rasuluhu a'lamu" dedim. "Men Alloh rasuli biladi" dedim. "Atakum jibrilu yuallimukum dinakum." Huzuringizga Jibroil kelib diningiz haqida ta'lim berib ketdi dedilar. Mana shu e'tibordan o'sha hadisni ulamolarimiz Jabroil hadisi deb nomlashgan. Ushbu hadis buyuk hadis. Chunki dinning mohiyatini, islomning haqiqatini to'la-to'kis bayoni kelgan. Mana shu hadisni oxirida ja'akum Jibrilu yuallimukum dinakum. Diningizni ta'lim berdi deyapti. Demak, yuqoridagi gaplar hammasi din nimadan iborat ekanligini bayoni. Mana shu bayonga ko'ra islom dini 3 qismga bo'linadi. Birinchisi iymon qismi. Allohga iymon keltirmoq, farishtalarga, ilohiy kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga, yaxshi yu yomon qadariga va boshqa keyin qo'shimcha keladigan narsalarga. Mana shu iymon, ya'ni e'tiqod masalalariga oid qism. Buni keyinchalik aqida deb atalgan. Hadisda iymon deb kelingan, keyinchalik rivojlanib, ilm shaklida shakllanib bo'lgandan keyin aqida ilmi deyilgan. Mo'min musulmon banda birinchi bilishi lozim bo'lgan narsa
iymon masalalari. Allohga iymon keltirish va o'sha iymon nimadan iborat? Allohning zotiga, Allohning sifatiga va boshqa hamma narsalar qator-qator keladi. Undan keyin farishtalar, ularning xususiyatlariga bo'lgan iymon. Ilohiy kitoblar, ular kimga tushgan u nimalar bo'lganligiga iymon. Ana payg'ambarlar, ular kimlar u, ular nimadan iborat, ularning haqlaridagi barcha ma'lumotlarga iymon keltirish. Bu ham demak aqida masalalariga kiradi. Qiyomat kuni uni qoyim bo'lishi, unda bo'ladigan hodisalar, voqealarning hammasiga ham iymon keltirish demak vojib. Yaxshi yomon qadar, yomon qadar Allohdan ekanligini iymon keltirib, aqida qilib o'ziga juftlashib olish ham har bir mu'min musulmonning ishi. Va shunga o'xshash yana ko'pgina narsalar bor. Har bir mu'min musulmon inson dinini 3dan 1ini bilaman desa mana shu narsalarni bilish kerak. Dastlabki bosqich narsalar, iymonsiz boshqa narsalar yurmaydi. Ana ikkinchi narsa islomdan so'radi. Va Rasululloh islom La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah deb shahodat keltirmoqing, namoz o'qimoqing, roza tutmoqing, zakot bermoqing va qudrating yetsa haj qilmoqing deb tushuntirdilar. Bu islom deyiladi. Ya'ni dinimizni amaliy qismi. E'tiqodni qilib bo'lgandan keyin endi amaliy ibodatni boshlash kerak. Buni keyinchalik shariat deb atalgan. Birinchi dastlab hadisda islom deb kelgan bo'lsa, keyinchalik shariat deb atalgan. Mana shu shariatda mu'min musulmonlarni Alloh taologa qiladigan ibodatlari va qo'shimcha dunyoviy muomalatlari, odamlar bilan bo'ladigan muomalalar. Bu muomalalar savdo-sotiq, mol-mulkka oid muomalalar, nikoh taloqqa oid muomalalar yoki boshqa shunga o'xshagan ko'pgina dinimizni amaliy qismiga boradigan masalalarni hammasini shariat o'z ichiga olgan. Har bir mu'min musulmon inson mana shu narsani bilishi, shunga muvofiq amal qilishi kerak. Namozni qanday o'qiydi? Namozni farzlari nima? Vojiblari nima? Sunnatlari nima? Ado etish yo'llari qanday? Hammasini shunda o'rgatiladi. Roza tutishni masalalari hammasi shunda. Haj qilishni, zakot berishni, uylanish, savdo-sotiq qilish, mol-mulkka ega bo'lish va hokazo halol harom hammasi mana shu yerda turadi. Bu dinimizning amaliy qismi. Demak, 3dan 1ni 2-chi, ya'ni 2-chi 3dan 1 hisoblanadi. Ana undan keyin 3-chisi ihsondan so'radi. Ihsonni Rasul akram alayhissalotu vassalom Alloh taoloni ko'rib turgandek ibodat qilmoqing, unga qodir bo'lmasang Alloh seni ko'rib turgandek ibodat qilmoqing dedilar. Bu endi insonning qalbiga oid narsa. Ihsonni keyinroq ilm shaklida shakllanib bo'lgandan keyin tariqat deb aytilgan. Boshqa bir ibora bilan axloq ilmi deyiladi. Ana endi namozni, ro'zani, hajni, zakotni qilayotganda qalbni qandoq tutadi? Axloqi qanday bo'ladi? Odobi qanday bo'ladi? O'zining insoniy sifatlari qay tarzda shakllanadi? Hammasi mana shu ihson deb dastlab aytilgan narsa, keyinroq axloq ilmi yoki tasavvuf deb nomlangan dinimizning 3-chi qismida yuzaga chiqadi. Mana shu haqiqat demak hammamizga ayon bo'lishi kerak. Mana shu yerda Allohga uni ko'rib turganingdek yo u bo'lsa u zot seni ko'rib turganingdek ibodat qilmoqing degani faqatgina namoz, roza, zakot, haj vaqtida Allohni eslash u qolgan vaqtda ketaverish degani emas. Doim. Agar doim banda Allohni ko'rib turgandek harakat qilsa yoki Alloh uni ko'rib turgandek harakat qilsa albatta Allohni aytganini qiladi. Allohni aytganini qilgani ibodat bo'ladi. U ayoli bilan yotgan bo'lsa ham,
ovqatlanayotgan bo'lsa ham yoki ma'lum bir ibodatni qilib, riyozatni qilib, ko'ngil xush qilayotgan bo'lsa ham shariatni doirasida bo'lsa, ko'rsatmasida bo'lsa ibodatga aylanadi. Chunki u narsalarning hammasi niyatga bog'liq. Bu narsalarning tafsilotini biz oldingi suhbatlarda gapirib o'tdik. Xususan ibodat maqomini gapirilganda juda keng gapirildi. Ana mana shu muroqaba degani shu. Mo'min musulmon banda doimiy ravishda o'ta ta'kidlangan yaqin ilmi ila hech bo'lmaganda Alloh meni ko'rib turibdi degan his tuyg'u bilan yashash kerak. Agar uni rivojlantirib o'zi Allohni ko'rib turganday darajaga erishib olsa, u o'zi asli maqsad shu. Bo'lmasa ikkinchi pastki pog'onasi Alloh meni ko'rib turibdi degan tushuncha, iymon, e'tiqod, tuyg'u va butun vujudi bilan anglash maqomida yashash kerak. Mana bu hadisda ana shu holatni alohida ta'kidlab aytilgan. Ihson maqomi deyiladi buni. Ana endi iymon, islom, ihson uchovi qo'shilib din deyiladi. Oxirida ja'akum jibrilu yuallimukum dinakum deyaptilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Jabroil kelib dinlaringizni ta'lim berib ketdi. Mana shu haqiqatni biz juda yaxshi bilishimiz kerak, anglashimiz kerak. Muroqaba shuning uchun kerak bo'ladi. Muroqaba haqidagi, uning fazli haqidagi hadislardan yana bittasi g'orga qamalib qolgan uch kishini hadisi degan mashhur hadis. Buni biz avvalgi suhbatlarimizda ikki marta esga oldik. Chunki u maqomga ham ishlar edi bu hadis. Lekin asosiy maqomi muroqaba maqomida bo'lganligi uchun u vaqtda biz faqat kerakli joyini aytgan bo'lsak, endi hadisni hammasini aytib o'tamiz. Bu hadis ham mashhur hadis. Uch kishi safarda ketishayotgan edi. Birdan yomg'ir yog'ib qoldi. Yomg'irdan qochib uchovlari o'sha yerdagi yaqin joydagi g'orga kirishdi. G'orga kirib o'tirishgan edi. Bir xarsang tosh dumalab g'orni og'zini yopib qoldi. Shunda qoplab qoldi. O'tirganlar bu hodisadan o'zlariga yarasha xulosa chiqarishdi-da, maslahatlashib bu dunyoda Allohning roziligi uchun qilgan amallarimizdan eng yaxshisini vasila qilib Allohga bir duo qilaylik. Ajab maski bizni bu kulfatdan Allohni o'zi qutqarsa degan xulosaga kelishdi. Shunda birinchilari duo qilishni boshladi. Allohim, sen o'zing yaxshi bilasan. Mani qarib qolgan ota-onam va mayda bolalarim bor edi. Har kuni ishdan qaytib kelgandan so'ng sog'in chorvamizni sog'ib, sutini olib kelib, oldin otamga, onamga ichirar edim. Ularni xizmatini qilib, qorinlarini to'yg'izganimdan keyin ortib qolganini bolalarimga berar edim. Bir kuni ishimdan kech keldim. Shoshilib borib hayvonni sog'dim. Sutni ko'tarib kelsam, ota-onam uxlab qolishibdi. Men ularni uyg'otib qo'ymayin dedim-da, mabodo uyg'onib qolsa meni izlab ovora bo'lishmasin, ko'ngillariga xiralik tushmasin deb sutni ko'targan holimda boshlarida tik turdim. Bolalarim oyog'imdan tortib yig'lashdi, chirillashdi, boshqa qilishdi, lekin men ota-onamni yuzidan o'ta olmadim. Ularni hurmatini joyiga qo'yib, bolalarimga ham sutni bermasdan
qolumda ko'targuncha tong attirdim. Otam, onam uyg'onganlaridan keyin ularga sutni tutdim, duolarini oldim. Allohim, agar shu ishni seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizdan shu toshni qimirlatgin, osmonni ko'raylik, dedi. Duosini qilishi bilan tosh bir qimirladi-da, uchovlariga osmon ko'rindi. Ikkinchilari duo qilishni boshladi. Allohim, sen o'zing yaxshi bilasan, men amakimni qizini bir erkak ayolni qanday yaxshi ko'rgandagan bo'lsa, eng ashaddiy tarzda yaxshi ko'rar edim. Unga yetishish uchun barcha choralarni qo'llar edim. Yelar edim, yugurar edim, o'qilar edim, buqilar edim. Oxiri bir kuni uni xoli topib, birga bo'lishga chorladim. U aytdiki, "Yo'q, menga 100 dinar topib kelsang, keyin rozi bo'laman," dedi. Borib, juda qiynalib yurib, charchoq, xorib, boshqa bo'lib, qiyinchilik bilan bir amallab 100 dinarni topdim. Olib kelib unga berdim. Endi boshqa uni uzri qolmagan edi. Lekin shu vaqtda u menga Allohdan qo'rq, harom ish qilma, dedi. Shunda men Allohdan qo'rqdim, bu ishni qilmayman dedimda chiqib ketdim. Agar shu ishim seni roziliging uchun bo'lgan bo'lsa, shu toshni yana bir qimirlatib biz uchun tirqish ochgin, dedi. Gapirib bo'lishiman, tosh bir qimirlab tirqish ochildi. Uchinchi musofir duosini boshladi. Allohim, o'zing yaxshi bilasan, men ziroat bilan guruch ekib dehqonchilik qilar edim. Bir odamni ishga oldim. Mehnatini haqiga bir faraq guruch beradigan bo'ldim. Faraq og'irlik o'chovi. Hosilni olib yig'ishtirganimizdan so'ng, xirmon yig'ilganidan so'ng uni haqqini ajratib bersam, achchiq qilib olmadi. Va butunlay guruchni tashlab ketib qoldi. Shunda men birovni haqqi uvol bo'lmasin deb o'zim guruch ekkanimda uni ham guruchini qo'shib ekdim. Har yili shunday qilaverdim, shunday qilaverdim, borib-borib uni guruchiga kelgan qo'ylarni bir nechta cho'ponlar boqadigan bo'lib ketdi. Bir kuni u yana qaytib keldi. Xudodan qo'rq, mana haqqimni ber, dedi. Mana haqqing, mana shu qo'ylar va cho'ponlar hammasi seni haqqing, ol, dedim. Mani masxara qilma, to'g'risini gapir. Qani mani haqqim, dedi. Yo'q. Xudoni nomidan to'g'ri aytaman. Sani guruching bir faraq edi. O'shini ekdim. Bir yil buncha hosil chiqdi. Ikkinchi yili buncha bo'ldi. Pulinga qo'y oldim. Qo'ylar ko'paydi. Mana bir nechta cho'ponlar boqyapti. Shu qo'ylarni hammasi ham cho'ponlar ham seniki, ol, dedim. U o'zini narsasini olib ketdi. Allohim, agar shu ishni sani roziliging uchun qilgan bo'lsam, xarsang toshni yo'limizdan olgin, biz chiqib ketaylik, dedi. Xarsang tosh ochildi, uchovlari yurib ketishdi. Mana shu yerda hamma taraf muroqaba. Demak, birinchi shaxs ota-onasini hurmati Alloh buyurganligi uchun hech qayoqqa ketmay turibdi, Alloh ko'rib turibdi. Bu yoqqa jilsam, Allohni demak muroqabasi bor, baribir biladi. Otam uxlab, onam uxlab yotsa ham Alloh ko'rib turibdi, deb turdi, amalga oshirdi, oxiriga yetkazdi va Allohdan buyuk bir maqomga erishdi. Ikkinchi shaxs demak haligi amakisini qizini yolg'iz qolganda zina qilsa, boshqa qilsa hamma yoq bor edi. Lekin Allohdan qo'rq degan nidodan darrov Allohdan qo'rqdi. Allohni ko'rib turganini, bilib turganini to'liq his qildi. Va Alloh man qilgan ishni, shahvatini yengib, qayirib, tark qildi-da chiqib ketdi. Shuni mukofotiga haligi maqomga erishdi. Haligi odam bir faraq guruchni o'zi yeyarsa ham birov bir narsa demas edi, u arazlab ketgan edi. Yoki shu guruchni o'zini olib qo'yib qarab tursa ham bo'lar edi. Yo'q. Birovni haqqiga xiyonat qilmadi, balki uni ko'paytirib, qo'ylarga, mollarga, qo'ychivonlarga qarab ko'paytirib yubordi. O'sha
odam haqqini olmay tashab ketgandan qaytib kelib haqqimni berdiguncha muddatda hech qachon mana shu masalada Allohning muroqabasini unutmadi. Doim sezib turdi, ko'rib turdi. Shuning uchun buyuk maqomga aytdi. Endi uchovini ham duosi tugashi bilan toshni qimirlashi bu Allohning muroqabasi. Duosini eshitib turibdilarni. Duosi tugagan lahzada qabul bo'lib tosh qimirlayapti. Ochilyapti, osmon ko'rinyapti. Ana Allohning muroqabasi mana shundoq. Mana shu haqiqatni hammamiz yaxshi bilishimiz kerak. Uchinchi hadis buni sharh qilganmiz, mashhur hadis. Sab'atun yuzilluhumullohu yawma la zilla illa zilluhu deb atalgan hadis. Demak 7 kishini Alloh taolo o'zining soyasidan boshqa soya yo'q kunda o'z soyasiga oladi. Birinchisi adil imom, ikkinchisi Rabbisining ibodatida o'shgan yosh yigit, uchinchisi qalbi masjidga bog'liq bo'lgan kishi, to'rtinchisi bir mansab va jamol egasi bo'lgan ayol bu yoqqa kel deb chaqirganda yo'q men Allohdan qo'rqaman deb bosh tortgan odam, beshinchisi sadaqa qilsa chap qo'li o'ng qo'lini qilgan sadaqasini bilmaydigan qilib qiladigan odam, yettinchisi demak xoli qolib Allohni zikr qilganda ko'zidan yosh oqadigan odam. Shu yerda haligi mansab va jamol egasi ayol zinoga chaqirganda yo'q Allohdan qo'rqaman deb bosh tortgan odam muroqabani yuqori cho'qqisi hisoblanadi. Yolg'iz qolganda Allohni zikr qilib ko'zidan yosh oqqan odam Alloh bilan birga, Allohning muroqabasi bilan birga turgan odam hisoblanadi. Mana shular juda buyuk maqomlar hisoblanadi. Shuning uchun ulamolarimiz, mashoyixlarimiz, bobokalonlarimiz aytadiki, muroqaba insonni qadrini, ya'ni Alloh taologa bo'lgan iymonini va o'sha iymon taqozosi bo'la qilayotgan amalini ko'rsatkichidir. Ko'rsatkichidir. Har bir ishda muroqabani asari seziladi. Birov gunohkor bo'lib, gunohga ko'milib yursa-da birdaniga tavba qilib to'g'ri yo'lga tushib qolsa, bunda muroqaba paydo bo'ldi deydi. Chunki gunoh qilib yurganda Allohni esdan chiqargan edi. Tavba qildimi, demak uni xayoliga Alloh keldi. Alloh ko'rib turgani, bilib turgani, gunohi uchun jazolanishini tushunib yetdi va tavba qilib ma'siyatdan ketdi. Zuhd ham deydi muroqabani samarasi zohidlik. Dunyoga qiziqib yuruvdi, zohidmas edi. Lekin muroqaba uni qalbida kuchaydi. Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, har bir narsa uchun mukofot jazo beradi ma'nosi kuchaydi-da dunyoni tark etdi, ortiqchasiga qiziqmay qo'ydi, zohidlik yo'lini tutdi. Sabr ham shu. Boshqa har bir maqom ham muroqabani saviyasiga qarab, muroqabani kuchiga qarab tayinlanadi, deydilar ulamolarimiz. Haqiqatan muroqaba, ya'ni ki Alloh subhanahu va taolo meni kuzatib turibdi, ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi degan ishonch, his, tuyg'u, iymon, e'tiqod bandani qabram olishligi buyuk bir holat. Bu narsa kattaga, kichikka, olimga, johilga qaramay, bandalarning o'zining qalbini pokligiga qarab berilaveradigan narsa. Abdulloh ibn Dinor o'zlarini boshlaridan o'tgan bir hodisani gapirib beradilar. Biz Umar ibn Xattob bilan bir kuni Makka tomon yo'l yurdik. Qorong'i tushib kechasi bo'lganda tepa tarafdan bir cho'pon qo'ylarini haydab kelib qoldi. Shunda Umar, "Hey cho'pon, qo'ylaringdan bittasini bizga sot," dedi. Cho'pon, "Men qulman," dedi. Ya'ni men qulman, qo'y meniki emas. Xo'jayinimning qo'yini boqib yuribman degani. Shunda Umar aytdiki, "Xo'jayiningga qo'yni bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan," dedi. Shunda cho'pon bir qaradi-da, "Aynalloh," dedi. "Alloh qayerda qoladi," dedi. Va qo'yini haydab ketdi deydi.
Umar qattiq yig'ladi. Juda qattiq yig'ladi. Ertalab odam qo'yib o'sha choponni toptirdi. Choponni topib, xo'jayinini aniqlab borib, undan sotib oldi qulni. Va aytdiki, sen ozassan, ketavur. Kechagi bir og'iz so'zing seni bu dunyodan qullikdan ozod qildi. Umid qilamanki, inshaalloh qiyomat kuni do'zaxdan ham ozod qiladi dedi. Ana. O'sha choponning ismini hozirgacha hech kim bilmaydi. Otasi kim bilmaydi, onasi kim bilmaydi, keyin nima bo'lgan hech kim bilmaydi. Lekin bir og'iz so'zi, Alloh ko'rib turibdi degan so'zi uni dunyoni barcha tarafiga musulmon bor yerga nomini taratgan. Hammaga o'rnak, hammaga namuna. Men boshqa ma'ruzalarda o'tgan yillarda boshqa mavzuda mana shu kelib qolganda shuni aytdim. Alhamdulillah ba'zi bir birodarlar yaqin oralarda o'zlari e'tirof qilishib, biz namoz o'qirdik, ibodatlarni qilar edik-ku, ba'zi bir narsalarni o'zimizga ravo ko'raverar edik. O'sha choponning hikoyasini eshitgandan keyin tamoman hech narsadan qo'l urmay qo'ydik, xudoga shukr. Palonchi pistonchi deb o'zini guruhini aytyapti. Agar birorta narsa xayolimizga kelsa, o'sha chopon keladi xayolimizga. Birimizni esimizdan chiqarib qolsa, ikkimizni eslatadi. Ey, choponni eslaga, ma'ruzadagi choponni esingdan chiqmasin deydi. Qarang, o'sha odamni qissasi bugungi kunda mu'min musulmonlarni muroqabaga chorlayapti. Aynalloh degan so'zi. Xo'p, men qo'yni sotib xo'jayinimga borib aytishim mumkin, bor yeb ketdi deb. Lekin Alloh qayerda qoladi? Ko'rib turibdi-yu. Qorong'i bo'lsa ham ko'rib turibdi. Ana, o'sha maqom nihoyatda buyuk maqom. Mana shunga har bir banda harakat qilishi kerak. Imom Abdul Karim al-Qushayri tasavvuf ilmini asoschilaridan hisoblanadi. U kishini Ar-Risala al-Qushayriya degan kitoblari tasavvuf bo'yicha dastlabki yozilgan kitoblardan biri hisoblanadi. Hozirgacha mashhur, hozirgacha juda qo'lma-qo'l bo'ladigan kitoblardan. Ana shu imom o'zlarida Risolai Qushayriyalarida shu muroqaba bobida yana bitta qissani keltiribdi. Bir ustoz bor ekan, katta ustoz ekanlar, shogirdlari ko'p. Bir ko'rimsiz, unaqa bir mashhur oiladan ham bo'lmagan, ko'pchilik nazar pisand qilmaydigan shogirdni yaxshi ko'rar ekanlar. Hammani rashki ham kelar ekan bunga. Bir kuni shu jur'at qilishib, ba'zi bir odamlar, shogirdlaringiz xafa bo'lishyapti, bir balani yaxshi ko'rar ekansiz. Uni mayli yaxshi ko'rsangiz, boshqalarni biroz ko'ngli siniq bo'lyapti bundan degan ustozga odob bilan bir savol berishibdi. Shunda ustoz aytdilarki, yaxshi, men sizlarga bo'lmasa javobni bir boshqa misol bilan beraman. Bolalarni chaqirib kelinglar dedi. Ha, chaqirish kerak. Hammalarga bittadan tovuq beringlar. Tovuq beribdi. Bolalarim borib hammalaringiz biror kimsa ko'rmaydigan joyda tovuqni so'yib kelinglar. Keyin menga aytasizlar, kimlaringiz yaxshi ish qilgan bo'lsanglar, o'shalarga baho beraman debdi. Hamma talaba tovuqni ko'tarib ketibdi. Bir muddat o'tgandan keyin qaytishib ketdi. Xo'p, Ahmad, sen kecha nima bo'ldi? Qayerda so'yding? Ta'sir, men juda pana joy topdim, o'qildim, buqildim, falon yerda so'ydim. Ha, yaxshi. Sen qayerda so'yding? Men Pokiston yerda. Sen deb oxiri haligi yigitga kelibdi. Kelsa, tovuq tirik turganimiz qo'lida. Sen nimaga so'ymading? Desa, Alloh ko'rmaydigan joyni topolmadim degan ekan. Alloh ko'rib turar ekan, qayerga borsam ham. Shuning uchun so'yalmadim. Siz o'zingiz aytdingiz-ku, hech zot ko'rmasin dedingiz. Unaqa joy yo'q ekan. Shuning uchun so'yalmasdan qaytib keldim. Qayerga borsam Alloh qarab turibdi. Deganda, mana ko'rdingizmi bu bolani qanaqaligini? Men shuning uchun yaxshi ko'raman buni. Degan ekanlar o'sha ulug' zot. Muroqaba nima? Muroqaba qanaqa narsa degan so'rovlar qadimda ham bo'lar ekan. Buyuk muhaddis, olim, mashoyixlardan bo'lgan ma'rufni farzandlaridan Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziyda birov suhbatda bo'lganda, sen
Allah'ını murakaba kıl dediler. Halbuki adam o degani nima degani? Allah'ını murakaba kılış kanaka boladı degende sen Allah'ını körüp durgende bolu yurgun deyapman. Ertayu kez turganingda yo oturganingda her lahzada Allah'ını körgende bolup turgun deyapman senge degan ekanlar. Yana birlaridan rivoyat qilinadiki, o'shnaqa so'raganlardan biriga aytgan ekanki, agar sen Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi deya ishonsang, u gunoh qilsang, Allohga qatta jur'at qilgan bo'lasan. Chunki o'zing ko'rib turgan Allohga gunoh qilyapsan. Bilib turgan Allohga gunoh qilyapsan. Allohga nisbatan katta jur'at qilgan bo'lasan. Agar ko'rmayapti desang, kofir bo'lasan. Qani kim ayta oladi Alloh meni ko'rmayapti deb? Xo'p, ko'rmayotgan bo'lsa ko'radi. Ko'rsa nimaga gunoh qilasan? Ulamolarimiz yana aytadilarki, odam o'zini musulmonchiligi, mo'minligi holatini o'lchayman desa, muroqabasini o'lchasin. Har doim Allohni muroqabasini his qilib haqiqiy ilmi yaqin bilan hech qanaqa shak yo'q, shubha yo'q, buyuk ishonch bilan Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi degan ishonch bilan yursa, shunga muvofiq ish qilsa, demak bu odamning musulmonchiligi, mu'minchiligi yuzaga chiqibdi. Lekin mundoq qarasa, biroz namoz o'qigan paytda yoki ma'ruza eshitganda xayoliga keladi-yu, bozorga kirganda chiqib qoladigan bo'lsa, unda endi o'ylash kerak. Bozorda ham Alloh ko'rib turibdi degan ishonch bilan yurib, o'sha bozordagi ishini ham shu ishonch asosida Allohdan qo'rqgan holda bajarish kerak. Ana mana shu muroqaba o'lchov ekan. Har kim o'zini o'zi bahosini qo'yib olsa bo'laveradigan jadval ekanda. Birovniki bilmaydi, chunki ichida odamning ichidagini birov bilmaydi. Hammamiz kimimiz, o'zimiz kimmiz hozir? Bizni Allohga bo'lgan iymon e'tiqodimiz, dindorlik saviyamiz qanchaligini bilishimiz uchun bugungi eshitgan suhbatni o'lchovga qo'yishimiz kerak ekanda. Keyin o'zimiz kimligimizni o'zimiz bilib olib, nuqsonimiz bo'lsa tuzatishga o'tishimiz kerak. Agar saviyamiz yaxshiroq bo'lsa, yuqoriroq ko'tarishga o'tish kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini muroqabasida to'liq ishonch bilan bardavom bo'lishimizni va bundan bu dunyoyu oxiratimiz uchun foyda olishimizni nasib qilgan bo'lsin. Tavba so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, lug'aviy ma'nosi qaytish. Bir narsadan qaytishni tavba deydi arablar. Shariy istilohdagi tavba gunohkor bandani gunohdan qaytishidan iborat bo'lganligi uchun ham mana shu tavba so'zi gunohdan qaytishga ishlatiladi.